غزو فلسطين. Alo Fahri, men o'shaman. O'sha, hozir qayerdasan? Muhabbat oyatlari 2. Yo'q, doim yomon xabar. Professor Charlotte tayyorlagan darslikni o'qishni unutibman. Endi nima qilsam ekan? Sen-chi o'qidingmi? Men ham unutibman. Ammo yaxshi xabar bor. Qanday? Professor Charlotte bugun darsga kirmaydi. U kelmaydimi? Yo'q. Bu o'qituvchi uning o'rniga o'tadi. U nima qilyapti? Bizga o'zini ko'rsatyapti. U kostyum kiyib olgan terrorchi. Qanchalik dindor ekanligini ko'rsatmoqchi shekilli. Nima? Uning tashqi ko'rinishiga aldanmang. Bizga qandaydir rivojlanmagan mamlakatdan kelgan o'qituvchi dars o'tadi. Ahmoq va johil irqchilar haligacha bor. Meni to'g'ri tushunibsiz. Jenerson, men siz haqingizda gapiryapman. Xayrli kun do'stlar. Namozimni tugatguncha kutganingiz uchun tashakkur. Buni auditoriyada bajarganim uchun ham uzr so'rayman. Boshqa joy bo'lganda ko'proq vaqt sarflagan bo'lardim. Endi Professor Charlotte tayinlagan darslikni o'qimaganlar qo'lini ko'tarsin. Nima qilamiz men? To'g'ri so'zligingiz uchun tashakkur. Professor Charlotte menga tayyorlaganidek kitobni o'qimagan talabalar sinfdan chiqishlari mumkin. Sinfdan chiqishga majbur emassiz. Sinfdan chiqarishga uning haqqi yo'q. U hech kim emas. Shunchaki o'rinbosar o'qituvchi xolos. To'g'ri, men shunchaki o'rinbosar o'qituvchiman. Lekin o'rinda Professor Charlotte bo'lganda nima qilgan bo'lardi? Sinfdan chiqishimizni so'rardi. Iltimos. Hurmat qilganingiz uchun tashakkur. Xona tark etganingizdan so'ng iltimos qaytib kiring. Chiqavering va qaytadan kiring. Joyingizga o'tirishingiz mumkin. Men professor Charlotte tayinlagan ishni qildim, lekin o'rinbosar o'qituvchi sifatida. Bugungi darsga qatnashishga to'liq haqqingiz bor deb o'ylayman. Xo'sh. Yaxshi o'qituvchi ekan. Qiziq, uylanganmikin? Barmoqda nikoh uzugi bor-ku. Salom. Assalomu alaykum, Xulusi. Va alaykum assalom, xo'ja.
Bugungi ma'ruzangiz talabalaringizga yoqqan deb o'ylayman. Yonimdan o'tayotganda ular siz haqingizda gaplashishayotgan. Doimgidek oshirib yubordingiz, Solosi. Jiddiy gapiryapman, hoja. Shu yerda to'xtang, Xolosi. Bu qo'shnimiz kerami? Menimcha o'sha. Yo'l-yo'lakay eltib qo'yamiz. Ovoz bo'lmasa kerak bu. Xayrli kun kera. Men faxriyman, sizning qo'shningiz. Agar uyga ketayotgan bo'lsangiz, biz ham o'sha yerga boryapmiz. Nima qilibdi? Sizni eltib qo'yishimiz mumkin. Bu istamayapti, yaxshisi ketdik. Ishonchingiz komilmi, Kera? Baribir o'sha ko'chaga boryapmiz. O'zing keta olaman. O'zi keta oladi. Eltib qo'ymoqchimiz xolos, agar istasangiz. Hoziroq keting, bo'lmasa politsiya chaqiraman. Faxriy sizni o'ylayapti axir, nega unday deyapsiz? Kim bilsin qanday maqsadingiz bor? Kera, xudoga qasamki, sizga ziyon yetkazmaymiz. Sizlarning odatlaringiz. Yaxshisi qilgan ishlaringiz uchun Xudodan kechirim so'rang. Terrorizm va ommaviy qotilliklar uchun ham. Og'zingizga qarab gapiring. Tinchlaning, Xolosi. Shunchaki eltib qo'ymoqchi edik. Agar istamasangiz, tushunarli. Hey, jonidan, biz bilan ketmaysanmi? To'xtang. Faqat shu safar. Kera, siz skripka chalasizmi? Xotinim ham chalar edi. Kera, biroz hovuringizdan. Hey, Jason. Nega ular bilan kelyapsiz? O'chir ovozingni. Rahmat. Arzimaydi, Kera. Yetarli, Xolosi. Hoja, menga ular va ularning gaplari hech qachon yoqmagan. To'xtang, hoja. La'nat, uysiz. Bu uyni o'zining boshpanasi deb o'ylayaptimi? Hey, bu yerda uxlash mumkin emas. Uyg'on, ket, bu senga boshpana emas. Boshpana? Hali siz meni uysiz darbadar deb o'ylayapsizmi? Mashalloh. Misbah? Fahri? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nega kelishing haqida aytmading? Seni o'g'ora qilishni xohlamagandim. Oxirgi marta Al-Azharda ko'rishgandik, shundaymi? Ichkariga kiraylik, Xolosi, misbah uchun xona tayyorlay olasizmi? Ming bor uzr, yordamchim bilan tanishtirishni unutibman. Bu Turkiyadan. Ismi Xolosi. Xolosi, xizmatkormi? Hey, og'zingizga qarab gapiring. Bu uy bir-birini hurmat qiladiganlar uchun. Masalan, men Faxriyni xo'ja deb chaqiraman, chunki uni o'zimga ustoz deb bilaman. Tushunarli, Xolosi. Endi sumkani ichkariga olib kiring. Subhanalloh. Oysha qayerda? U yaxshimi? Charchagan bo'lsang kerak, ertaga bafurja gaplashamiz. Dam olishing kerak, Xolosi senga xonangni ko'rsatadi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom.
Astagfirullah. Ortumdan keling, uyda adashib qolmang yana. Kera. Kera. Meni eshityapsanmi? Bas qil skripka chalishni. Nima istaysiz? Bas qilishingni xohlayman. Necha marta takrorlash mumkin? Gaplaringizdan charchadim. Men seni feningdan charchadim. Yetarli. Skripka chalishni to'xtat. Hulusi. Sizdan bir narsa so'rasam maylimi? Fahriga nima bo'ldi? Undan Oysha haqida so'raganimda o'zini biroz boshqacha tutdi. U qayerda? Axir uning do'stisiz, bilishingiz kerak. Ko'rishmaganimizga ancha vaqt bo'ldi axir. Oxirgi marta u bilan bu yerga kelishim haqida gaplashgandik. Siz u bilan faqat yordami kerak bo'lgandagina bog'lanasiz. Shundaymi? Nega jahl qilyapti? Yaxshisi choy ichaman. Shunday xushbo'y choyni isrof qilmasdan bir finjon ichish kerak. Astagfirullah. Yo, xudoyim, bu safar aniq chegaradan chiqib ketishdi. Sen professor Hawker ofisida u bilan uchrashib, nima uchun kelganingni ayt. Tezisini tugatguningcha xarajatni o'ylama. Rahmat. Arzumaydi. Alhamdulillah. Nima qilyapsiz, Lucy? Hech nima, hammasi joyida. Yo, xudoyim. Lucy, mashinani nima qildingiz? Men buni men qilganim yo'q. Nima uchun yollanganingizni eslataymi? Yetarli. Lucy, mashinani ustaxonaga olib bora olasizmi? Men avtobusda ketaman. Hoja, kechiring. Hammasi joyida. Misbah, Lucy bilan borsang qo'shnilar bilan tanishtiradi. Mayli. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. 9-10 asrlarda arab tili dunyodagi asosiy yozma tillardan hisoblanardi. Ayniqsa ilm fan sohasida alohida o'rin tutgan. Juda shonarli. Kechirasiz? Nimadir dedingizmi? Gapirsam maylimi? Aytmoqchisizki, arab tili islom dinining rivojlanishiga o'z hissasini qo'shgan. Ha? Vaholanki, islom dinida ayollarga teng munosabatda bo'lishmaydi. Xato aytdingiz. Afsuski, bugungi darsdan chetlashilgan mavzu haqida gapiryapsiz. O'z fikringizni ayting. Menimcha qolganlar qarshi bo'lishmaydi. Rostdan ham islomda ayollarga nisbatan past nazar bilan qaraladimi? Shunchaki qiziqyapmiz, professor. Yo'q. Aksincha, islom dinida ayollar ulug'lanadilar. Jannat onalar oyog'i ostida degan g'oya ham mavjud. Bundan tashqari, islom tarixida ko'plab buyuk ayollar bo'lgan. Masalan, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xotinlari Hadija ona. U kishi nafaqat islomni qabul qilgan ilk ayol, balki muvaffaqiyatli ish bilan mutaqaddir ham bo'lganlar. Shuningdek, Rufayda al-Islamiyya madinalik hamshira va jarroh bo'lganlar. Bu paytda Yevropada kasalliklar davosiz la'nat hisoblanadigan yana Fatima al-Fihri, Marokashdagi birinchi universitet asoschisi. Ular haqida eshitganmisiz? Menimcha bilmaysiz. Ko'p kitob o'qimaysiz shekilli. Javob berishingiz kerak emas. Men sizdan emas, professor Fahridan so'radim. Siz ham bu yerda men kabi oddiy talabasiz.
Kechirim so'rayman, professor Fahriy. Gapingizni bo'lib hurmatsizlik qildim. Astag'firulloh. Hechqisi yo'q, juda yaxshi javob berdingiz. İslam hech qachon ayollarni o'ziga bo'ysundirmasligining yana bir isboti. Ko'ryapsizmi, professor Fahriyning gapini bo'lishimga qaramay u g'azablanmadi, yoki meni qo'ymadi. Professor Fahriy. Ha, men sizning darsingizdan juda ta'sirlandim. Buni siz uchun tayyorladim, qarshi bo'lmasangiz. Katta rahmat. Xohlasangiz, yana pishirib olib kelishim mumkin. Rahmat. Hayır. Assalomu alaykum, professor. Va alaykum assalom. Ajoyib tarzda o'qladingiz. Siz musulmonmisiz? Fahriy, men Xuliya. Esladingizmi? Rostdan eslay olmayapsizmi? Xuliya, siz o'zan amakining Germaniyadan kelgan qizini endi esladingizmi? Mashalloh. Mening sinfimga shunchaki kirganmidingiz? Aslida bunday qilmoqchi emasdim, ammo ovozingizni eshitganimda o'zimni to'xtata olmadim. Kechiring, umuman o'zgarmabsiz, juda o'zgarib ketibsiz, qisqa vaqt o'tgan bo'lsa ham. Qo'ysangiz-chi, universitetni o'rganish uchun kelgandim. Tadqiqotmi? Aspiranturani shu yerda o'qimoqchiman. Demak, siz bu yerda sevimli o'qituvchisiz. Kimdir shirinlik olib kelibdi. To'xtang. Tabassum qiling. Yana bir marta. Uzr. Ha. 1, 2, 3. Ota-onam eng oxirgi tushgan rasmingizni jo'natishimni so'ragandi. Aspiranturada o'qishim haqidagi fikrimga hech nima demadingiz. O'qishim bilan bir qatorda biznes bo'yicha amaliy bilimlarga ham ega bo'lmoqchiman. Professorlikdan tashqari siz obro'li biznesmen hamsiz, restoran, butik va mini marketlaringiz bor. Ular meniki emas, Xuliya. Men faqat o'sha oldidagi javobgarligimni bajaryapman. Bir daqiqa. Ha, Filip. Yaxshi, imkon boricha tezroq boraman. Mini marketga borishim kerak, muammo chiqqanga o'xshaydi. Yaxshi, siz bilan boraman. Ketdikmi? Ishchilar asosan noqonuniy migrantlar, ularning pasportlari yoki vizalari yo'q. Bu biroz vaqt talab qiladi, ba'zan 1-2 yilgacha cho'ziladi. Muammoli ishchilarni ishga olish xavfli emasmi? Ular unaqa emas, Xuliya. Shunday bo'lsa ham albatta o'zgarishlariga ishonaman. Xuddi yordamchim Xulusi kabi. U Turkiyada firibgar bo'lgan, lekin hozir shu yerda ishlayapti. Astag'firulloh, hoja meni kechiring, ko'rmay qolibman. Mashinada kelayotib, ayol kishi bilan gaplashib kelayotgan erkakni ko'rib bilmay o'tib ketibman. Bu Xuliya Xulusi, Oyshaning amakivachchisi. Juda yaxshi. Aytmoqchimanki, mashinani yaqindagina yuvdim va bu yerda go'zal xonim, hammasi yaxshi. Rahmat, Xulusi. Unda ketdik, mini marketga boramiz. Xo'p, bo'ladi, hoja. Ketdik, Xuliya. Mana, o'sha yerda. U faqat shokolad yoki jurnal kabi kichik narsalarni o'g'irlaydi. U qanday harakat qilayotganiga qarang, juda tez. Bilgunimizcha ketib ulguribdi. Video nusxasini politsiyaga yuboraman. Shartmas, keyingi safar o'shaganingizda menga xabar qiling. Mayli. Janob Fahriy, qandaysiz? Janob Filip sizga aytdimi? Kecha biz bu yerda yetim bolalar uchun xayriya aksiyasini o'tkazdik. Albatta, meni tashabbusim bilan. Mendagi takliflar haqida bilishni istasangiz, siz bilan bo'lishishdan mamnun bo'laman. Kechki ovqat vaqtida albatta. Siz kimsiz?
Men Xuliya. Siz ham ishlash uchun murojaat qilyapsizmi? Yo'q, men u bilan birga keldim. Siz va janob Fahri, u Oyishaning amakivachchasi. Xudoga shukr, amakivachchasi ekan. Alhamdulillah ya Alloh, ma'zur tutasiz. Salom. Yangilik bormi? Ha janob, savdo 60%ga o'sdi. Juda yaxshi. Indoneziyadan keltirilgan yangi yuklarni ham tekshiring. Xo'p janob. Janob Fahri. Sizga tushlik olib keldim. Bu Malay xalqi an'anaviy taomi. İstesengiz doim olib kelishim mumkin. Endi menga ruxsat ser. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Fahri juda ajoyib xulosi. Bir kun ichida ikki ayol unga muhabbatlarini ko'rsatishdi. Alhamdulillah. Doim ko'pchilikni qoyil qoldiradilar. Oshirib yubordingiz. Unday emas. Isbot ham bor. Muhabbat bilan to'ldirilgan shirinlik hamda xuddi shunday tushlik qutisi. Qayoqqa boramiz hoji? Uyimga olib bora olasizmi xulosi? Biz bilan qolasiz deb o'yladim. Hali Fahriya aytmagan. Taklif uchun tashakkur. Yaqinroqdan ijaraga uy olganman. Sizlarnikiga mehmonga borib tursam bo'ladimi? Albatta, qachon xohlasangiz. Rahmat. Surfakum fa inna taswiyata as-suhufi mim tamami as-salat. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. Riri. Sepertinya. Menimcha imom qilgan ishingizdan mamnun bo'ldi. Ma'zur tutasiz. Siz Az-Zumar surasini qoldirib, Oli Imron surasiga o'tdingiz. Subhanalloh. Rahmat. Xatoyimni to'g'rilaganingiz uchun tashakkur. Assalomu alaykum. Va alaykum salom. Va alaykum salom. Yes.
Bekorga Shayx Usmonning sevimli shogirdi deyishmaydi. Yo'qol, bu seni kabi tilanchilarning joyi emas. Masjid yonida tilanchilik qilish dinimizda joiz emas. Nima, birodar, bas qiling ko'rishni. Nima sababdan bunday muomala qilyapsiz? Bu tilanchi, bu yerdagi musulmonlar uchun bu isnod keltiryapti. Siz bu yerdagi indoneziyaliklar uchun isnod keltiryapsiz. Gap millatda emas, tinchlik gunoh. Bu sizni taslim bo'lganingizni anglatadi. Ammo bu unga qo'pol muomala qilishingizga sabab bo'la olmaydi. Kimgadir tilanchilikni to'xtatishini aytishning o'zi yetarli emas. Ular bizning davlatimizning bir qismiga haqlidirlar. Siz doim bizdan yaxshi bo'lish haqida o'ylaysiz. Yaratganga hamd va sanolar bo'lsin. Biz undan mamnun bo'lishimiz kerak. U hatto azob uqubatlar davrida ham hijobda yurishda davom etmoqda. U o'z e'tiqodiga sodiq qolmoqda. To'g'ri, dinimiz tilanchilikni qoralaydi. Musulmon sifatida bu narsaga uni nima majbur qilganini bilasizmi? Sababini bilmasdan turib hukm chiqarishga haqqimiz yo'q. Ular qilgan ish uchun uzr so'rayman. Aslida men tilanchi emasman. Men buyumlar sotaman, lekin kimdir hammasini o'g'irlab ketibdi. Astag'firulloh. Buni eshitdingiz. Endi bu ishga nima undaganini bilamiz. Assalomu alaykum. To'xtang. Bu sizga iltimos oling. Iltimos, xotinim Oysa uchun ibodat qiling. Nima gap, hoja? Brenda. Pul. Pul. Hoy, qo'yib yubor uni. Uni qarzi bor edi. Men shunchaki pulimni oldim. Boshiga ehtiyot bo'ling. Polisi, iltimos uydan yostiq va choychap olib keling. Menimcha unga shundayligicha ham qulay. Bu yerda sovqotadi, boring. Kechirasiz Brenda. Salom. Men sizni taniyman. Ha, bu yana men. Salom. Xotiningizni topdingizmi? Tushkunlikka tushmang. Ko'p ayollar siz bilan turmush qurmoqchi. Nima uchun doim uyga mas qaytadi? Ketdik uyga. Hammasi joyidami? Shunday hoja. Katrina buvi. Xayrli tong buvi. Oyoqlaringiz yaxshi bo'lib qoldimi? Qayerga ketyapsiz? Xursand bo'ling, vaqtingizga oyoqlarim o'xshaydi. Aks holda kecha tunda ta'ziringizni berardim. Mast ayoldan foydalanganingiz uchun. Nima haqida gapiryapsiz? Brenda. U mast edi va men unga nima qilganingizni ko'rdim. Siz noto'g'ri tushunibsiz. Faxriy, men ovozingizni eshitdim. Xayrli tong. Xayrli tong. Faxriy, bu sizniki. Kecha yordam berganingiz uchun tashakkur. Kechiring, sizni ko'p bezovta qilaman. Kecha do'stimning tug'ilgan kuni edi. Hamkasblar bayrami ichimliklarsiz o'tmaydi. Bunday paytlarda o'zimni to'xtata olmayman. Keyingi safar ehtiyot bo'ling. Ha, albatta. Yana bir bor rahmat. Arzimaydi, Brenda. Mayli, men ishga ketdim. Xayr, buvi.
Rostdan ham noto'g'ri tushunibman. Qayerga ketyapsiz? Eltib qo'yishimiz mumkin. Ibodatxonaga, cherkovga ketyapman. Eltib qo'yamiz. Hoji? Buni cherkovga olib bormoqchimisan? Rahmat Fahri. İbadetiniz hayırlı olsun. Alıp geçişe gerek mi? Yok, gerek yok. Katta rahmat Fahri. Hani gitti. Estağfirullah. Alek. Yokar. Ne kadar yapsan? Ular mening qo'shnilarim, ular yaxshi odamlar. Ular amalik, bu yerga kirish mumkin emas. Nega buncha to'r fikrlaysiz? Bo'ldi, bo'ldi, yetarli. Ket, bu yer serlarning joying emas. Yo'qo. Elgatrina bu mashinaga minishni xohlamaysiz, xudosi. Menimcha xulosa to'g'ri qilgandi. Ularning bizga munosabatini ko'rdingmi? Bu men uchun ahamiyatga ega emas. Ularning bu harakati tabiiy, ammo xulosaning buviga xuddi shunday munosabatda bo'lishi yaxshi emas. Axir u yahudi. U bizning qo'shnimiz, unga yordam berishimiz kerak. Payg'ambarimiz bizga qo'shnilarimizga yordam berishimiz kerakligini aytganlar. Yoki unutdingizmi? Biz diyonizm va adolatsizlikka qarshimiz. Butun bir xalqqa yoki biror shaxsga emas. Agar Katrinani bo'lsiga ular kabi munosabatda bo'lsak, Falastindagi ziyonistlardan yaxshiroq bo'lamiz. Ular o'shaga nima qilishganini unutdingizmi? Xulosi. Meni kechiring, hoja. Chegaradan chiqib ketdim. Men xato qildim. Men Katrina buvi bilan Oysha xohlagandek munosabatda bo'lyapman. Aytmoqchisizki, Oysha o'zimni Indoneziyadagidek his qilishim uchun shu mavzini tanlagan. Bilasizmi nima uchun? Misbah? Yo'q. Bu mavzu ko'p millatli bo'lganligi sababli yahudiylar, katoliklar, musulmonlar va boshqalar xuddi uydagi kabi, ammo unchalik emas. Bizda 5 qoida bor. Holbuki bu yerda 5 qoida mana bu yerda. Qayerga bo'lsangiz ham umumiylik topa olasiz. Ikkinchi xonadan keyin shifokor Oyshaning boshqa farzand ko'rishi juda xavfli ekanligini aytdi. Bolali bo'lish orzuyimiz barbod bo'ldi. Bu barchasini o'zgartirib yubordi. O'zini biroz chalg'itish uchun dugonasi Alisani ko'rgani Yordaniyaga bordi. Keyin Alisa undan g'azodagi urushdan qiynalayotgan bolalarga yordam berishga ko'ngilli bo'lib borishini taklif qildi. U telefonda roziligimni so'rayotganda, men u yerda ko'rganlarimga asoslanib roman yozaman, Fahriy dedi. U bilan uchrashish uchun o'sha yerga bordim, ammo Isroil G'azo sektorini bombardimon qilishda davom etdi. Uchrasha olmadik. O'shandan beri undan hech qanday xabar yo'q. Buning uchun doim o'zimni ayblayman. Allohdan boshqa hech qanday kuch va qudrat yo'q. Allohdan boshqa hech qanday kuch va qudrat yo'q. Hoy siz, to'xtating.
To'xtang. Bu yerda tilanchini ko'rmadingizmi? U qora kiyingan va yuz berk edi. Nima bo'ldi, ser? Ko'chada tilanchilik qilib yurgandi. Shu tarafga yugurganini ko'rdingizmi? Ehtimol. Kim bu hoca? Namanya Sabina. Uning ismi Sabina. Bugun shu yerda qoladi. Ammo biz uning kimligini bilmaymiz-ku. U bu mamlakatda yolg'iz Sharqiy Yevropadan kelgan, uning eri vafot etgan, hujjatlari va buyumlarini yo'qotib qo'yibdi. Ammo biz unga yordam beramiz. Taklifimizni qabul qilishingiz uchun og'irligini bilaman, ammo boshqa iloji yo'q. Shu yerda to'liq xavfsiz bo'lasiz. Bizga uy bekasi kerak. Har kuni konserva iste'mol qilishdan charchadik. Ovqat pishira olasizmi? Ajoyib. Siz bu yerda rasman ishlaysiz. Nima dedingiz? Bagaimana? Sabina? Agar janob Fahriga chindan yordam bera olsam, alhamdulillah. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xulosi. Xuliya. Ishingiz yaxshimi? Men yaxshiman, xush kelibsiz. Alhamdulillah, Xuliya. Bugun biz uchun ajoyib taomlar olib keldik. Sabina, iltimos bu yerga keling. Men sizni tanishtirmoqchiman. Xuliya, bu Sabina. U bu uyning bekasi. U Xuliya, Oyshaning amakivachchasi. Oysha Fahriyaning xotini. Sobiq xotini. Bu hali aniq emas. Oling Sabina. Uyalmang, iltimos ozgina oling. Rahmat. Fahriy haqiqatan ham ajoyib inson, shunday emasmi? Albatta, xuddi mana bu taomlar kabi. Konservantlarsiz tabiiy oziq-ovqatlar. Juda ajoyib. Fahriy qayerda? Yuqorida o'zining xonasida. Agar Sabina shu yerda yashasa, men ham bemalol kelishim mumkin. Ha, albatta, Xuliya. Kechga qanday rejalaringiz bor? Men shunchaki hazillashyapman, Fahriy. Kechirasiz, Xuliya. Menimcha Katrina buviga yordam berishimiz kerak. Chiqib keting. Eshitmayapsizmi? Bu yerdan keting. Buvi. Kim u? Nega o'zingizni uyingizdan haydayapti? Baruh, mening o'g'ay o'g'lim uyni sotib qarzlarini to'lamoqchi. Ammo haydab chiqarishga uning haqqi yo'q-ku. Mendan yashirib uyni sotgan ekan. Xulosi, buvini uyga olib boring, men Baruh bilan gaplashaman. Iltimos, kerak emas, Fahriy. U doim bir nimani boshlaydi. U Isroil armiyasidan qonunbuzarlik sababli ishdan bo'shatildi. Chiqib keting, bu yerdan keting. Astag'firulloh. Hoy, men eshit. Onangga bunday muomala qilishga haqqing yo'q. Sen kimsan? Musulmonmisan? Senga qanday gaplashish kerakligini ko'rsataman. G'azablanishingiz shart emas. Katrina bu mening qo'shnim, u mening onamga o'xshaydi. Juda yaxshi, siz uni o'zingiz bilan olib ketishingiz mumkin. Uyni qanchaga sotdingiz? Nima edi? Katrina bu uyni qaytarib oladi. Puli bormikan uni? Kimga sotganingizni aytsangiz bo'ldi. Shu odamga sotganman, telefon raqami mana. Narxini kelishing, bir hafta ichida olmasangiz, boshqani bu uyda ko'rishni istamayman.
Bu, yaxshi mısınız? Rahmat, Fahri. Ama oyunu sotib ola olmasam. Bu, hozir dam oling. Bu, bu Sabina, uyimiz bekasi. Bir asisten rumah tangga di rumah saya. U sizga ko'maklashadi. Ovora bo'lishingiz shart emas. Hozir yolg'iz bo'lganingiz uchun yordam kerak bo'ladi. Biz sizga yordam beramiz. Salom professor. Sizga taom tayyorlash uchun uyingizga borsam maylimi? Linda. Salom. Kechirasiz, bu mumkin emas. Tushunasiz deb o'ylayman. Tushunmadim, nima haqida gapiryapsiz? Buni men yozmadim. Sorry. Ming bor uzr. Bu emas men, eshikka qarang. Hoy, qaytarib to'pni teping. Shu to'p bilan uning yuziga uraman hozir. Astag'firulloh. Hulusi, men to'pni ularni ko'z o'ngida teshaman. To'pni kim tepdi? Aytmasangiz hozir to'pni teshaman. Sizlarmi? Senmi? Ha, nima qildi? Qoyil Hulusi. O'zgalarni tig'i bilan qo'rqitib doh qilish sizni to'g'ri qamoqqa olib boradi. Barchasini ukangiz boshladi. Men hammasini ko'rdim, barini boshladingiz. Aytmasangiz hozir to'g'ri tushaman. Yaxshisi boshliqingizga qo'shnilarni poylashni bas qilishini ayting. Qahramonlik qilishni bas qiling, bizga qahramon kerak emas. Qaytadan yana o'ynaymiz. Jinursun, bu yana nimasi? Yo xudoyim, astag'firulloh. Xudoga shukr. Yaqinda ishtaha misba. Ha, Filip, rahmat Sabina. Tushunarli, qo'yib yubormang, hozir yetib boraman. Nega bunday qilding, Jason? Siz nega keldingiz, ishingiz bo'lmasin. O'zingni bos, Jason. Fahri minimarketning egasi. Meni u bilan yolg'iz qoldira olasizmi? Bilishimcha bu yerda eng yaxshi sutli kokteyl tayyorlanadi. Tatib ko'r. Yaxshi. Juda mazali. Tatib ko'r, Jason. Nima uchun bu yerga keldik? Politsiyaga olib boring, men qo'rqmayman. Bilaman sen jasur bo'lasan. Lekin keyin oilang nima qiladi? Onangchi? Agar qamoqqa borsang nima qilishadi? Oddiygina mayda o'g'irlik uchun bas qiling. Tinchlan, Jason. Iltimos o'tir. Keyingi safar biror narsa kerak bo'lsa mini marketdan shunchaki borib olishingiz mumkin. Nega yaxshilik qilmoqchisan? Menga dushmanlar kerak emas. Ayniqsa u qo'shnim bo'lsa. Yo'q, barini siz boshlagansiz. Nima haqida gapiryapsiz? Barchangiz terroristsiz. Dadamni o'ldirgansizlar.
Dadam bizga sovg'a sotib olmoqchi edi. Londonda bomba portlagach otam vafot etganidan beri onam bizni boqish uchun tinmay harakat qilardi. Kera musiqa maktabidan ketdi. Meni esa futbol jamoamdan haydashdi. Londonda Al-Qoida harakati portlash uyushtirdi. Bir kişi vafot etdi. 1300 kişi jarohat oldi. Kera, bizda pul yo'q. Qo'limdan kelganini qilaman. Hoy sen. Kera, biz hali gaplashib olmadik. Barchasi siz tufayli hayotimizni barbod qildingiz. Yo'q, yaqinlashmang. Tinch qo'ying. Seni sorab kelishdi. Kim? Jason. Bu yaramas uyimizda nima qilyapti? Nima bo'ldi? Kera xavf ostida. Unga nima bo'ldi? Allaqachon pulni o'tkazdim. Nega bu yerga to'xtadik? Yaqindan tanishamiz hozir. Qani tashqariga chiq. Kel bu yoqqa. Biz sen uchun ancha to'ladik. Biz nima demoqchisiz? Qo'rqma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Unutilmas kun bo'ladi. Yo'q, bunday qila olmaysiz. To'xta. Hoy, to'xta. Hoy, to'xta deyapman. Men katta xatoga yo'l qo'ydim, Jason. Kim bular? Hozir aytadiganlarimni o'yin bilmasin, va'da ber. Va'da beraman. Ketdik. Nima gap, Jason? Hoziroq vaqtingni ko'rishim kerak. Biroz kutib tur. Jason keldi. Rahmat. Faxriy. Sen, men seni o'ldiraman. Jason, tinchlan. Jason, tinchlan. Tinchlan, Jason. Ularni men chaqirgandim, Jason. Sizni yaxshi odam deb o'ylagandim. Menga yordam bering, Faxriy. Kera haqida aytib berganingizdan keyin Misbah va men auksionni o'rgana boshladik. Kerani qutqarishning yo'li xaridor bo'lish edi. Polisi bu ish uchun eng yaxshi aktyorlarni yolladi. Soxta ma'lumotlar bilan eng yuqori narx egasiga aylandik. Yaxshi.
Bizning maqsadimiz Kirani qo'rqitish edi. Shundagina qilgan ishini xavfli ekanligini tushunadi. Bu uning uchun eng yaxshi yo'l edi. Kira shundagina o'z qadr-qimmatini qurbon qilmaslikni tushunar edi. Rahmat Fahri. Buni Kiradan sir tutishingiz kerak. U aslida nima bo'lganini bilmasin. Siz juda g'amxo'r odamsiz, xo'ja. Katrina bugun uyini sotib oldingiz, Kerani ham qutqardingiz. O'zga hech nima kutmaymiz. Yaratgan bilan uchrashganimizda yaxshiliklarimizni sarhisob qilinadi. Bundan tashqari Oyisha uchun ham shunday qilaman. Agar hayot bo'lmasa, agar tirik bo'lsa, uni doim Alloh panohida asrasin. U bilan uchrashtirmaguncha to'xtamayman, xolosi. Uning qayerdaligini o'ylayapman. Misbahda maxsus ichimliklar. Kapuchini xohlaganmidingiz? Rahmat, Misbah. Xolisi uchun qora qahva. Menga suvni o'zi yetarli. Ko'p qayg'urma, Fahri. Xolisi kayfiyatini buzish bo'yicha mutaxassis. Kechirasiz. Kechirdim. Men sizga aytmayapman. Yo, xudoyim, salom yigitlar. Sizlar ham bu yerga keldingizlarmi? Ha. Sizlarni shu yerga taklif qilmoqchi edim. Kechirasiz, Brenda. Biz allaqachon ichimlik buyurib turdik. Hech qisi yo'q, buni to'g'irlaymiz. Fahri, yaxshiligingizni qaytarishga ruxsat bering. Siz advokatsiz, to'g'rimi? Ha, bu mening kasbim. Hech noqonuniy immigrant ish bo'yicha ish ko'rganmisiz? Kimga fuqarolik kerak? Sizmi? U bunday lavozimda bir marta bo'lgan, ammo yo'q, bu uning uchun emas. Uning ismi Sabina, u bizning uyimizda ishlaydi. Ha, muammo yo'q, men yordam bera olaman. Ammo oldin sizga kuchliroq ichimliklar buyurtirsam bo'ladimi? Keyin biz dam olishimiz va suhbatlashishimiz mumkin. Biz spirtli ichimliklar ichmaymiz, Brenda. Faqat o'zingizga oling. Bilasanmi, Dovud, eng muhimi biz ular kabi 200lamachi bo'lmaymiz. Odamlar oldida sizlar shunday dindorsizlar. Yopiq eshiklar ortida siz hamma kabi yomon odamsiz. Kechirasiz, og'zingizga qarab gapiring. Ular mening do'stlarim. O'z vazifangizni yodda tuting. Nima? Siz do'stlarimni xafa qildingiz. Do'stlaringizning erkakligi shubhali. Agar siz ularni himoya qilishingiz kerak bo'lsa, tinchlaning, Xulusi. Alloh bizni kechirsin. Iltimos, do'stingizni kechiring. Ketdik, birinchiki qutulishim mumkin deb o'ylaysanmi? Sen onamga pul berib, o'zingni juda zo'rman deb o'ylayapsanmi? O'zingni bizdan aqlliroq deb o'ylaysanmi? Sen Edinburg universitetida o'qituvchisan, to'g'rimi? Ha. Bu yerda dars beradigan do'stlarim ko'p. Ular debatda seni osonlik bilan yengishadi. Men bahslashishni yoqtirmayman, ayniqsa bu janjal uchun bo'lsa. Men janjal haqida gapirmayapman, bu ilmiy bahs bo'ladi. Sen aslida kim ekanligingni isbotlash uchun. Sen Edinburgda turishga haqqing yo'q. Qo'rqyapsanmi? Qachon? U sizning da'vatingizni qabul qiladi. Bravo! Kira B. Walshmi? Siz Nadiya Veronika xonimmisiz? Ha, Kira. Xo'sh, qachon boshlashimiz mumkin? Boshlashimiz sizning skripka kursingizni. Skripka kursi? Siz jiddiy gapiryapsizmi? Meni hazillashyapti deb o'ylayapsizmi? Yo'q. Bu qanday sodir bo'ldi? Kimdir menga favqulodda qobiliyatli ekanligingizni aytdi. Qaysidir yaxshi inson. Ey xudoyim. Bu munozara senga o'zingni ko'rsatish imkoniyatini beradi. Men buni tomosha demagan bo'lardim. Baruch buni obro'yim uchun kurashga aylantirdi. Ishonchim komilki, u senga bosim o'tkazib harakat qiladi. Bilaman, shu sabab qattiq tayyorgarlik ko'rishim kerak. Hoji. Sizni ko'rgani kelishdi.
Ko'rish uchun emas, sizga yordam berish uchun keldim. Xulosa aytmadi, mana bu yerdan o'qidim. Sivilizatsiya to'qnashuvi. Agar yana munozara yaqin sharq mojarosi haqida bo'lsa, sizga ayol kishi nuqtai nazari ham kerak bo'ladi. Hoca, sizning roziligingizni kutyapti. Albatta, yordamingiz mamnuniyat bilan qabul qilaman. Rahmat, Fahri. Menda allaqachon ishlatilishi mumkin bo'lgan ba'zi kitoblar bor. Qani ko'raychi? Julia. Bu debat uchun juda mos keladi. Kechirasiz, uxlab qoldim. Bu yerda siz uchun yangi materiallar tayyorladim. Rahmat, Xulya. Kech bo'ldi, uyga ketishim kerak. Xulusi yetib qo'yadi. O bo'ladi, hoja. Ko'rishguncha, Fahri. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Julia, juda yaxshi, rahmat. Terima kasih. Kechirasiz. Sizga choy tayyorladim, iltimos ozgina iching. Sabina. Ertaga Brenda sizga hujjat olishga yordam beradi. Dia akan mengajakmu untuk mengambil sidik jari. Nima bo'ldi, Sabina? Nima? Allohga shukr, ruxsatingiz bilan dam olishga bormoqchi edim. Men tayyorman. Tayyormisiz? Ha. Sizning galistigingiz. Hayajon olmayapsizmi? Yo'q. Yo'q. Bo'ldi, Xulia, rahmat. Siz nima deb o'ylaysiz? Zo'r. Allohning nomi bilan. Xayrli tong. Barchamiz munozara uchun bu yerga yig'ildik. Yaqin Sharqdagi mojarolar hamda insoniyat o'rtasidagi ziddiyat haqida men doktor Fahri ibn Abdullohni taklif qilmoqchiman. Mavzu bo'yicha fikrlarini tinglaymiz. Ayniqsa Falastin va Isroil haqida. Doktor Fahri. Rahmat janob. Mehribon va rahimli Allohning nomi bilan boshlayman. Insonlar bir-birlarini tushunish uchun yaratilgan. Bir-biringizni seving va bir-biringizni hurmat qiling. Bular insonning eng muhim fazilatlari. Men Samuel Huntington nazariyasiga qo'shilmayman.
Bu odamlarni bir-biriga dushmandek munosabatda bo'lishiga undagan. Turkiyalik ilohiyotshunos Shayx Badiuzzamon fikriga qo'shilaman. Uning aytishicha, sevish uchun eng arzugulik narsa bu sevgi. Va eng nafratga loyiq narsa bu nafratdir. Agar tarix va o'zimizga haqiqat bilan qaraydigan bo'lsak, bu dunyoda biron bir sababga ko'ra urush bo'lmasligi kerak. Va bu mening bu boradagi qarashlarim. Rahmat. Diqqat, menimcha bu yerda do'stimiz faqat Huntington nazariyasiga qarshi ko'rinadi. Shunchaki u amerikalik bo'lgan uchunmi? Balki u yahudiy bo'lgan uchundir. To'g'rimi? Siz juda hazilkash odamsiz. Ushbu bahs ilmiy debat. Shunday qilib diqqatni matnli ma'lumotlarga qarataman. Nazariyalar va fikrlar. Amerikalik yoki yahudiy bo'lishlari muhim emas. Haqiqatni gapirgan shayton bo'lsa ham. Shaytonga quloq solaman va rozi bo'laman. Rahmat. Janob Baruch, bu ilmiy bahs. Siz munozara ishtirokchisi emassiz. Ammo menimcha bu o'zini o'zi solih odam deb hisoblaydi. Aslida u yahudiylarga qarshi odam. Gumanitar bahonalar bilan ular pul topishmoqda. Falastinda terrorchilarni moliyalashtirish uchun u yaxshi notiq. Lekin aslida u terrorchi. Terrorchi. U mamlakatimizni kelajagi yo'q qilishga qodir xavfli terrorchi. U yahudiylarga qarshi emas. Xonim, debat qoidalariga rioya qilishingizni so'rayman. Men yahudiyman. Men doktor Fahriyni juda yaxshi bilaman. U yahudiylarga qarshi emas. U zo'ravonlik va g'ayri-insoniy harakatlarga qarshi. Mening ovozim xirqiroq, lekin aytadigan bitta muhim gapim bor. Iltimos, meni tinglang. Men Xudo va Musoga qasam ichamanki, doktor Fahri yaxshi odam. U faqat insoniyat va sevgi haqida qayg'uradi. Va o'zi aytganidek, faqat sevgi sevishga loyiqdir. Va faqat nafrat nafratlanishga loyiqdir. Buning uchun bu faqat nazariyagina emas, bunga o'zi ham amal qiladi va menga shunday qildi. Mening o'g'lim Baruch aslida qilishi kerak bo'lgan ishni bajardi. Men rostini aytayapman. Podiumda turgan odam, bugun terrorchi deb ayblangan odam, aslida u oltin qalb sohibi. U barchani sevadi. Uni ranjitgan yahudiyni ham. Menga xuddi farishtadek ko'rinadi. Rahmat Fahri. Ko'plab odamlar navora qilganim va ko'ngilsizliklar uchun uzr so'rayman. Bu haqida tashvishlanmang, Sabina. Endi qo'llaringiz qanday? Allohga shukr, ancha yaxshi. Brenda o'z vaqtida yetib keldi. Allohga shukr. Fahri, alohida gaplashib olsak bo'ladimi? Albatta.
Fahri, sizningcha shubhali emasmi? Men yordam bergan muhojirlar bu kun haqida orzu qilishadi. Ammo Sabina, hayronman uning barmoqlari to'satdan kuyib ketsa va u barmoqlar izlarini ro'yxatdan o'tkaza olmasa. Men tushunmayapman, Fahri. Tabriklaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Bu mamlakatda sevimli taomingizni topish juda qiyin. Bu temp siznikimi? Pirog, keks, spagetti, cheesecake bilan raqobatlasha olishning yo'li. Bu sizga Indoneziyada taomni yetkazib berishdir. Rahmat, Xulya. Yaxshi ekanmi? Siz tatib ko'rdingizmi? Yo'q, hali. Bittasini oling. Sarimsoq chili pastasi bilan yaxshiroq ta'mga ega bo'ladi. Buni siz uchun qilishga harakat qilaman. Ovqat qila olasizmi? Sabinaning barmoqlari yaxshilanguncha u menga pishirishni o'rgatishi mumkin. Men aspiranturaga hujjat topshirdim. Sizning kabi muhim filologiya, siz qarshi emassiz, shundaymi? Yo'q, modomiki siz shunchalik qiziqsangiz. Men bunday emas edim. Bu zerikarli deb o'ylardim. Darsingizga tashrif buyurganimdan keyin bu juda qiziq mavzu bo'ldi. Xuddi shu buyurtma kabi, sizga qarab turib uni yeyish uning ta'mini yanada yaxshi qiladi. Fahri? Rahmat. Xulusi? Misbah? Salom Fahri, Sabina sevimli ovqatingizni tayyorlashni o'rgatyapti. Unday bo'lsa tashqarida kuta qolay. Shoshmang, hali bormang. Shirin tatib ko'rishingiz kerak. Faqat bir qoshiq. Allohning nomi bilan. Xo'sh, yaxshimi? Kechirasiz. Assalomu alaykum. Allohga shukr. Ha. Fahri shu yerda. Bir daqiqa. Otam. Alo, salom amaki. Yaxshiman, Allohga shukr. Albatta, men unga yordam beraman, Xudo xohlasa. Hammasi joyida. Ha, amaki. Va alaykum assalom. Labbay ota. Mayli. Ha, hozir ovqat pishiryapman. Keyinroq unga aytaman. Va alaykum assalom. Dadam kelasi hafta Edinburgga kelishini aytdi. U siz bilan uchrashmoqchi. U sizni juda hurmat qiladi. Menga shu yerda o'qish uchun ruxsat berishining sabablaridan biri. Siz nima deb o'ylaysiz? Ma'qulmi? Albatta, garchi bu yerda o'qiyotgan ekansiz, u juda yaxshi. Bu emas, Fahri, men shorva haqida gapiryapman. Yoqdimi? Yaxshi. Yaxshi, Allohga shukr. Kechirasiz, mayli. Sabina, unga yoqdi. Allohga shukr. Rahmat. Ey Allohim, iltimos, meni kechir. Bularning barchasi uchun. O'z erimga yolg'on gapirganim uchun. Fahri, iltimos, meni kechiring. Men endi sizning xotiningiz bo'la olmayman. Oysha? Siz Oysha?
Yok, o men emasman buvi. Oysha, siz Oysha. Yok, men emasman, men Oysha emasman. Xudoga qasam iching, xudoga qasam ichingki Oysha emasligingizga. İltimos, Fahriye hiç narsa demang. Jangan katakan apapun kepada Fahri. Lekin nima uchun? U mening Oysha ekanligimni bilmasligi kerak. Aisha. Nega Oysha? Nima uchun? Chunki endi men u bilgan Oysha emasman. Siz Fahriye qanday yolg'on gapira olasiz? Necha yildan beri sizni qidiryapti axir. Unga og'irligim tushishini xohlamayman. Siz Fahriyeni shunchalik nomard deb o'ylaysizmi? Sizningcha u sizni shunchaki tashqi ko'rinishingiz tufayli qabul qilmaydimi? Men ilgarigi Oyshaning yarmiman xolos. Hozir u meni Sabina sifatida bo'lgani yaxshi. Siz o'zingizni Sabina deb aytishingiz mumkin. Ammo yuragingiz hali ham Oysha. O'sha haligacha eri chuqur sevuvchi Oysha, to'g'rimi? Xo'sh, sizning his-tuyg'ularingiz qanday? Uni baxtli ko'rganimdan xursandman. Terrorchilarga yordam berishingiz haqida xabar kelib tushgan. Terrorchilarga yordam? Sizni bilaman, Fahri. Yolg'on ayblov ekanligiga ishonaman. Ammo bilasiz, bu hududda Bounkers Foundation jamg'armasi qanchalik zid joylashganini bilasiz. Alloh bizni kechirsin. Ammo tashvishlanmang. Bu mening tavsiyanomamga ta'sir qilmaydi. Oxfordga borishingiz uchun men bunga kafolat bera olaman. Omad tilayman. Rahmat, professor. Bu bema'nilik, dalilsiz kimnidir ayblash. Menimcha Baruxni terrorchi deb atash munosibroq. Xulosa haq. Biz sizni terroristlarga yordam berganlikda ayblashlariga yo'l qo'ya olmaymiz. Hech narsa qila olmaymiz. Nega bunday deyapsiz? Bu adolatdan emas. Otam kuchli bo'lgan ko'plab olimlarni biladi. Bounkley Foundationga siz e'tiroz bildirishingiz kerak. Ba'zan orqaga qadam bosish oqilona ish. Yana qayta sakrashga imkon beradi. Qachongacha Veronika xonimga o'tkazgan darslari uchun pul to'laysiz? Uni stipendiya fondi deb o'ylang. Siz har oqshom uning chalishiga quloq solmaysizmi? Bu kerakmi?
kuchli va ishtiyoqli. Julia. Brenda, uzr so'rayman. Hijolat bo'lmang. Uni juda sog'indingiz-a? Siz hatto uni men bilan adashtirdingiz. Siz kelishingizni bilmas edim. Yaxshi, men uzoq qolmayman. Sizga bir nechta hujjatlarni berish uchun kelgandim. Buni Sabina to'ldirishi kerak. Uning barmoq izlarini talab qilmaydigan tasdiq hujjatlari. Yaxshi. Mayli. Sabina, hujjatlarni to'ldirishni unutmang. Tugagach menga qo'ng'iroq qiling, xo'p? Xo'p. Ketishim kerak, Fahri. Rahmat, Brenda. Arzimaydi, Fahri. Munosib ayolni topganingizda unga uylanish uchun ko'p kutmang. Aks holda ko'pgina yuraklarni sindirishingiz mumkin. Mayli, xayr. Kechirasiz, manzil o'zgardi. Boshqa joyga bora olasizmi? Bir narsa olishimiz kerak. Salom, Julia. Salom, Brenda. Fikringizni o'zgartirdingizmi? Unutibman, yugurish uchun kerakli buyumlarim qolib ketibdi. Fahriy sizni ko'rib juda xursand bo'ladi. Julia, agar siz meni raqibingiz deb o'ylasangiz, adashyapsiz. Sizning yagona raqibingiz uning o'tmishi. Hech qachon yuragidan ketmaydigan o'tmishi. Rahmat, Brenda. Ko'rishguncha. Qo'y, to'xta. To'xta shu yerda. Qo'y. Meni qo'yib yuboring, Keira, qo'yib yuboring. Buni qo'yib yuboring, Lucy. Yo'q, xo'ja, biz bu qizaloqni politsiyaga topshirishimiz kerak. Topshiravering, men qo'rqmayman. Men ularga hamma narsani aytib beraman. Politsiya meni qo'llab-quvvatlaydi, chunki ular ham sizdan nafratlanishadi. Xo'y, Keira, sizga nima bo'ldi? Biz sizga hech qachon hech narsa qilmadik-ku. Yetarli, uni qo'yib yuboring. Qo'yib yubor. Menga achinishingiz kerak emas. Politsiyaga xabar bering. Ular meni doim xohlaganingizdek qamoqqa tashlasinlar. Agar shuni xohlaganimda allaqachon amalga oshirardim. Demak, u ekanligini bilarmidingiz? Men haqimda xabar bermaganingiz uchun sizga rahmat aytishim kerakmi? Sizdan kechirim so'rashimni istayotgandirsiz. Yo'q, Kera. Men suyukli insonidan ayrilish hissi qandayligini bilaman. Sizni g'azablantiradigan qayg'uni. Men ham xotinimdan ayrildim. U Falastin urushining qurboni bo'ldi. Otangizni sog'indingizmi? Men ham xotinimni sog'inaman. Endi uyingizga boring. Mashinamni bo'yashdan ko'nglingiz to'lsa, mayli bo'yang. Ammo agar bu faqat sizning nafratingiz va g'azabingizni qondirsa, unda nega kerak? Bu ularni hayotga qaytarmaydi. Xolisi, misbah. Oyshaning fojiasi. Qaysidir ma'noda oilamizning bir qismi bo'lishingizga yo'l bo'ldi. Julia bilan turmush qurishingizni juda istardik. Ota, siz nima deb o'ylaysiz? Men uni hurmat qilaman, amaki, ammo men Xuliyaning fikrini so'rashingiz kerak deb o'ylayman. Uning aspirantura darajasichi? Tashvishlanishingiz shart emas, u ikkalasini bir vaqtning o'zida eplay oladi.
Dada, bu juda tez emasmi? Qo'yaver. Muhim amalni kechiktirmasligimiz kerak, to'g'rimi? Ikkalangizni birga ko'rsam, bir-biringiz uchun munosib ekanligingizga amin bo'laman. U sen uchun yaxshi umr yo'ldosh bo'lishiga shubham yo'q, qizim. To'g'rimi, Faxriy? Kechirasiz, oilamiz Oyshani yaxshilikka ketgan deb qabul qilgan deyapsizmi? Biz uni umuman topa olmadik, Faxriy, bilasiz. Uni qidirib topishga harakat qildik. Shunday qilib, menimcha vaqt keldi. Kechirasiz, amaki. Hozircha bu taklifni qabul qila olmayman. Faxriy, uni qachongacha kutasiz? Uni topmagunimizcha, amaki. Menga maslahat ber, Misbah. Nima haqida, Faxriy? Hammasi haqida. Sendan maslahat so'rayapman. Aytadiganlarim seni xafa qilsa, meni kechirasan. Aldama. Allohni aldama. Nima demoqchisan? Bu gap o'zimga ham tegishli. Shu vaqt ichida qilgan barcha ishlaringiz barini kim yoki nima uchun qilyapsiz? Haqiqatan ham Alloh uchunmi yoki g'am bilan kurashish uchun yo'l tutyapsizmi? Agar siz shunchaki qayg'udan qochayotgan bo'lsangiz, bari o'zingiz uchun va bu sizning yo'qotishingiz xolos. Siz Allohni aldayapsiz. Ammo men shunchaki bilaman, siz yaxshilikni ko'zlaysiz. Yaxshi niyat har doim mukofotlanadi. Ammo sizning harakatlaringiz befarqlik bo'lsa-chi? Yaxshi niyatlaringiz hech narsaga yaramaydi. Eng yomon tomoni shundaki, imtihonda natijalar yaxshilikka olib bormaydi. Allah bizni kechirsin. Men nohaq edim. Hozir aniq qaror qiladigan payt. Agar sizdan shubhalangan bo'lsam, meni kechiring. Oldinroq qilishim kerak bo'lgan ishdan endi o'zimni to'xtata olmayman. Xuliya Oskun qizi. Menga turmushga chiqasizmi? Ha, albatta, Faxriy. Alhamdulillah. Assalomu alaykum, Faxriy. Parvozim bugun kechqurun 7 da. Meni aeroportdan olib ketasiz, shundaymi? Albatta, Fotima. O'sha yerda bo'laman. Bilaman, Faxriy, bo'lasiz. Men ota-onamiz nomidan vakillik qilaman, Faxriy. Ular sizning yangi hayot boshlayotganingizni ko'rib juda xursand bo'lishardi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadar rasululloh. Ya Faxr ibn Abdullah, ankahtuka va zawwajtuka Hulya bint Uskan muwakkili bi mahri 100 gram min adh-dhahab halan. Qabiltu nikahaha va tazwijaha bil mahri al-madhkur halan. Sah? Rozimi? Rozi. Tamanyulam hari hingga berlarut
Namoz uchun tahorat oldingizmi? Ha? Unda birga namoz o'qiylik. Mendan hijob kiyishimni so'rayapsizmi, Fahri? Ammo men Oysha kabi mukammal bo'la olmayman. Asta-sekin, Xuliya. Rahmat, salomat bo'ling. Yoqimli ishtaha, yoqimli ishtaha. Nimani qidiryapsiz, Xuliya? Men Fahri uchun choy tayyorlayapman. Mana siz qidirayotgan choy. Men moychechak choyini qidiryapman, ammo u yalpiz choyini yaxshi ko'radi. Bilaman, ammo bu safar eng sevimli choyimni tatib ko'rishni istayman. Qayerdaligini bilasizmi? Moychechak choyimi? Bu yerda ekan. Rahmat, Sabina. Siz tayyormisiz, Fahri? Ha. Ketishdan oldin biz bilan nonushta qiling. Universitetga tezda borishim kerak, sevgilim. Rahbariyat mendan hujjatlarni oxiriga yetkazishimni so'rayapti. Ular ishdan bo'shatish to'g'risida rasmiy xat berishdan oldin tayyor bo'lish kerak. Ozgina ovqatlaning yoki hech bo'lmaganda choy iching. Singlingiz haq, keling ovqatlanamiz. Xo'p. Bismillah. Bu nima? Moychechak, mening eng sevimli choyim. Sizga yoqdimi? Menga yoqdi. Rahmat. Arzimaydi. Fahri, go'sht beraymi? Mayli, ozroq bering. Rahmat. Arzimaydi. Kechirasiz, men endi borishim kerak. Ketdik, Xulusi.
Professor Charlotte menga Oxfordga borishim uchun kerakli tavsiyanoma bermoqchi edi. Shoshmang. Qanchalar romantiki. Bu mening barmog'im, Lucy. Men borishim kerak. Salomat bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling. Assalomu alaykum, sizni sog'indim. Xoliya, bu rasmni o'zim bilan uyga olib borsam bo'ladimi? Kim o'ziga o'zi kulyapti, qarang. Kimga xabar yubordingiz? Yangi kuyovgadir. Men havodan ham muhabbatni his qila olaman. Ertaga u meni aeroportga olib ketishga vaqti bor, to'g'rimi? Kechirasiz. Ha, albatta Fatima. Ertaga albatta aeroportga boramiz. London Classic Orchestra. Tabriklayman Fahri, siz ota bo'lasiz. Men homiladorman. Rostanmi? Alhamdulillah. Salom. Assalomu alaykum. Men dadangman. Assalomu alaykum dadajon. Allohga shukr. Ular mening arizamni qabul qilishdi. Biz Oxfordga ketyapmiz. Yana ular menga doimiy lavozim ham taklif qilishdi. Oxford universitetiga xush kelibsiz Fahri. Rahmat, tanishganimdan xursandman. Rahmat, xush kelibsiz. Kim muzqaymoq yeydi? Alhamdulillah, rahmat hayotim. Salomat bo'ling. Nega kulyapsan? Qarang, chaqaloq harakatda. Unga Umar deb ism qo'yamiz. Nima deding? Menga yoqdi. Sizga salom bo'lsin, Umar. Sizga salom bo'lsin. Sog'lom bo'ling. Amin. Bu yerga Kerov olsun taklif qilamiz. Siz bilan tanishganimdan xursandman. Siz juda go'zalsiz. Marhamat, o'tiring. Mashalloh, bu Kerami? Ha, o'sha. Menimcha tomoshabinlar ham shunday fikrda. Sizning qobiliyatingiz porloq kelajak ifodasi. Menga omad kulib boqdi. Meni doim kuzatib turadigan farishta bor. Menga skripka o'qituvchisi Veronika xonimni yuborgan ham o'sha farishta. Kim bo'lishidan qat'iy nazar, men juda minnatdorman. Xo'sh, Kira, agar u hozirgi dasturni tomosha qilayotgan bo'lsa, unga nima degan bo'lardingiz? O'sha farishta shuni bilishini istaymanki, agar u qiz bo'lsa, biz abadiy dugona bo'lamiz. Agar u erkak kishi bo'lsa, yoshingizdan qat'iy nazar men sizga turmushga chiqaman. Ha, men sizga turmushga chiqaman. O'sha odam juda omadli ekan. Xonimlar va janoblar, biz bilan Kira Walsh bo'ldi. Kira? Noto'g'ri manzilga keldim shekilli. Kira, to'xtang. Bunday bo'lishi mumkin emas. Kira, tinchlaning. Kira, bo'lishi mumkin emas. Veronika xonimdan sizni bu yerga yuborishni men so'ragandim. Yaxshi. Ichkariga kiring. Fahri sizga bu haqda aytmagan. Chunki u sizni noto'g'ri tushunishingizni va uning yordamidan voz kechishingizni bilar edi. Nega bunday qildingiz?
Yordamingizga loyiq emasdim. Kera. Bunga loyiq emasman. Yo Xudoyim. Men nima qilib qo'ydim? Men juda ahmoqman. Tinchlaning, hammasi joyida. Iltimos, meni kechiring, Fahri. Mayli, Kera. Siz meni va Jasonning hayotini saqlab qoldingiz, Fahri. Yo'q, Kera, ikkalangiz ham o'z hayotingizni o'zingiz saqlab qoldingiz. Agar Veronika xonim darslarga jiddiy yondashmaganingizda, hozir bu yerda bo'lmasdingiz. Hammasi yaxshi. Mayli. Menga uylaning, Fahri. Sizdan iltimos qilaman. Men va'da berdim, menga uylaning. Kera. Julia. Julia, yolvoraman. Bu ularni qaytarishimning yagona usuli. Kera, meni tinglang. Iltimos, Julia. Fahri mening orzularimni amalga oshirdi. Hamma orzuyimni. Iltimos, Julia. Kera, meni eshiting, gaplaringizni qaytarib oling. Nikoh kimningdir foydasi uchun to'lov emas. Siz sevgan va sizni sevadigan kishiga turmush qurish huquqiga egasiz. Va'dangizni qaytarib oling, Kera. Dunyoning eng yaxshi skripkachisi bo'lishga e'tiboringizni qarating. Agar muvaffaqiyatga erishsangiz, men ham xursand bo'laman, Julia ham. Meni kechiring, Julia. Meni kechiring, Fahri. Meni kechiring, Fahri. Meni kechiring. Fahri, shu yerda to'xtab o'taylik. O'ttiz funt, 5-chi raqam. Rahmat, kuningiz xayrli o'tsin. Assalomu alaykum, Hulusi. Alo. Va alaykum assalom, Xo'ja. Kecha bir odam qo'ng'iroq qildi. Sizni misrlik yaqin do'stingiz ekan. Yaqin do'stim? Ha, sizni sog'inganini va ko'rishni istayotganini aytdi. Shuning uchun Oxforddagi manzilingizni berdim. Nima ekan? Biz gul sotib olishimiz kerak. Astag'firulloh, Bahodir. Sen kimsan? Julia, yugur. Meni qayoqdan bilasan? Fahri, ayting, Bahodir shu yerda shoshiling. Fahri, senga kim bo'ladi? Julia. Iltimos, Julia, yuguring. Yuguring. Oysha, sen o'shasan. Yo'q, men emasman. Sabina. Iltimos, iltimos. Yordam bering, bizga yordam bering. Iltimos, bizga yordam bering. Sen mening qamoqxonadagi baxtsiz yillarim uchun tovon to'lashing kerak, Fahri. Iltimos. Qimirlamang, qurolingizni tashlang. Fahri, Julia. Oysha.
Oyisha. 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 To'xta, Oyisha. Men Oyisha emasman, iltimos menga tegma. Men Oyisha emasman. İltimos bunday qilmang. Men Oyisha emasman. Men Oyisha emasman. Astagfirullah. Qanday qilib shunchalik ko'r bo'lgan ekanman? Men o'z xotinimni tanimabman. İltimos meni kechiring Fahri. Mening barcha gunohlarimni kechiring. Nega bunday qilding Oyisha? Men shunchaki sizni ko'rib turmoqchi edim. Men faqat sizni baxtli ko'rishni xohlardim Fahri. Lekin nega? Nega bunday bo'lishi kerak? Men endi sizning xotiningiz bo'la olmayman. Men siz bilgan oldingi Oyisha emasman. Men singanman Fahri, men singanman. Sening navbating. Hijobing ostida yashiringan narsalardan zavqlanishni kuta olmayman. Tegma. Uni olib keting. Qo'yib yuboring, kerak emas. Keyingisi sensan. Qo'yib yuboringlar. Qo'yib yuboringlar. Men ularning qadr-qimmatini va nomusimga putur yetkazishini xohlamadim. Ular mendan istash mumkin bo'lgan barchasini yo'q qildim. Aqldan ozganmisan? Jinni. U aqldan ozibdi. Ular hayron qolib meni qiynashdi. Alloh bizni kechirsin. Meni kechir sevgilim. İltimos meni kechir. Meni kechir sevgilim.
Fahri. Sabrli bo'ling. Sabrli bo'ling. Siz chaqaloqning otasimisiz? Ha. Assalomu alaykum Umar. Allohu akbar, Allohu akbar. Allohu akbar, Allohu akbar. Janob, xotiningizning ahvoli og'ir. Inshaalloh, uliya. Sevgilim. İltimos shunday qiling Oysha. Qilaman. Va'da beraman. Azizam. Bunu yetme. Yok Hulya. İltimos. Menga boshchilik qiling. Kalima-yi shahodatni o'qishga yordam bering Fahri. Biz Allohnikimiz va unga qaytamiz. Walau ku tak sampai padamu.
Sabina, siz menga opamdeksiz. Sizning chiroyli yuzingizni qaytarib olishingizni xohlayman. Bu Yevropadagi, hatto dunyodagi eng yaxshi plastik jarrohdir. Bu yuzni qayta tiklash bo'yicha mutaxassis. Sizni baxtli ko'ringaningiz meni ham xursand qiladi va bu men uchun baxt. Iltimos, Fahrini ehtiyot qiling. Va Umarni o'zingizni farzandingizdek tarbiyalang. Men sizning xohishingizni bajaraman, Julia. Umar sizning yuzingizni ko'rish uchun. Chin yurakdan samimiy aytyapman. Xuddi Yusufni Yoqub bilan yana birlashtirganingdek, sen meni Oyisha bilan birlashtirding. Rahmat Allohim. Allohga hamd bo'lsin. Dunyoning Robbi. Sevgi qanday go'zal. Oyisha ham. Mening abadiy muhabbatim. İnşallah barchamizga shunday solih soliha juft nasib qilsin. Barchangizga rahmat. Sizlar bilan dublyajda Qobiljon bo'ldi. Allohga omonatsizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Thank you.
Bisa di